Real voqealar asosida bo'ladi, do'stlar. Vektor Texnoda baholarni dim dahshat tushirib tashladik. Подарка siz реальный bahosi bo'ladi. 12 kilolik Zipfer kompaniyasi bo'ladi. 7 million 500 dan sotganmiz. 5 million 100 ming so'm tushirib 5 million 100 ming so'mdan yuribdi. 5 million 100 ming so'm. Ibida Semitech kompaniyamiz bor ibida. 10 kilolik bo'ladi. Diamond barabon bo'ladi. 7 million 300 sotganmiz. 5 million so'm tushirib qo'yibmiz. 10 kilolikni. 10 kilolik. 5 million so'mman. Ibida LG'miz bor. 9 kilolik bo'ladi. Мировой brend. Ava. 6 million 600 dan sotganmiz. 5,5 million so'm. 5,5 million so'mman. 5,5 million so'm. Bu LG. LG originali 3 yil garantiya, motorini 10 yil garantiya. Keyin ibida TCL kompaniyamiz bor. TCL. DD motor bo'ladi, без ремень bo'ladi, 10 kilolik bo'ladi, Diamond barabon bo'ladi. 6 million 200 dan sotganmiz. Narxi 4 million so'm. 4 million so'mdan, yurtdoshlar. TCL bo'ladi. DD motor bo'ladi, yurtdoshlar. Без ремень. Zo'r. 4 million so'mdan. Gap Bu Vektam Texnoda bo'ladi. Bu bizada nechun real voqealar asosida dedik. Bu ya'ni 3 million so'mlik yana 3 million so'mdan kir mashinamiz 3 million so'mlik kupon qo'shib beraman deydi Alloh bo'ladi-ku, fantastik ko'ringlar. Biza minnatimiz bu safar Vektam Texnoda real zavod narxida qo'yib beramiz. Zavod narxida. Zavod haqiqiy o'zini bahasi bu. Bayram munosabati bilan. Bayram munosabati bilan elimizda xudo xohlasa mustaqillik bayrami yaqinlashib yotir. Shuni munosabati bilan Vektam Texnoda aksiya e'lon qildi. Zo'r скидка etib beramiz. 18 lik AUX konditsionerimiz 8 million 600 dan sotilgan. 6 million 600 ga. 6 million 600 ming so'mdan 18 lik AUX konditsioneri. Ava. Teni bor. Qishdan ishlashini, qizdirishini garantiya beramiz. Tabloli, yurtdoshlar, zo'r. Keyin ibida avvalo hamma sevib ishlatadigan narsa Brussel, avvalom Brussel konditsionerimiz 12 liki Avon. 7 milliondan sotilgan. 5 million 300 ming so'mdan qilib 5 beramiz. million 300 ming so'mdan. Доставка si, установка si mutlaqo tekin. Доставка, установка tekinga bo'ladi. Tekinga bo'ladi. Avalon Brussel modeli, yurtdoshlar. Bu yerda Artelimiz bor 12 lik 4,5 million so'mga sotganmiz. 3 million 500 ming so'mga tushib turibdi 3,5 narxi. million yurtdoshlar. Assortiment juda ham keng, yurtdoshlar. Bu yerda Royson konditsionerimiz bor bu yerda. 12 liki 4,5 milliondan sotib o'tiribmiz. 3 million so'mga tushirib qo'yibmiz. 3 million so'mdan. Bayram munosabati bilan. Ine, endi Instagramga obuna bo'lib, like bosib, shu videoga kommentariy yozganlar uchun ham подарок qo'yib berasizmi, og'a? Kommentariy show qo'yib beraman. Avon. Bu Instagram kanalimiz uchun bo'ladi, Og'abek. O'ttam Texnoni Instagram Ava. kanalidagi yangi obunachilar uchun bo'ladi. Ava. 3 tane blender qo'yib beraman. Avon. Keyin bu yerda 2 dana cho'p beraman qo'yib. Общий 5 tane sovg'a bo'ladi. Shu like bosib, kommentariy yozib, obuna bo'lsalar bo'ldi. Obuna bo'lib, like, kommentariy qo'llab-quvvatlab tursalar, xudo xolasa, bu hammasi shu bizani kuzatib, bizani klientlarimiz uchun shu. Ine, yurtdoshlar. Ava. Obuna bo'lsanglar, inshaalloh o'zlaringizga manfaatli bo'ladi. Kunda har kun yangi aksiyalarni, bir kunlik aksiyalar bo'lib qoladi. Ya. Bir kun qo'yib beramiz, tugab qoladi aksiyalar bo'ladi. Yangiliklar bilan tanishtirib Ine, boramiz. yurtdoshlar, like bosasizlar, O'ttam Texnoga obuna bo'lasizlar, tekinga подарка larni yutib olasizlar, xudo xolasa.